Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah. Savol, agar er-xotin ajralsa, bolalar otada qolsa, ona u bolalarini ko'rgani borishga haqqi bormi debdilar? Endi bu masalaga kirishdan oldin aytib qo'yaylik. Bolalar otada qolsa degan gap o'zi mutlaqligicha to'g'ri emas. Bolalar aslida ona bilan qolish kerak. Toki bolalar o'zi es-hushini taniydigan yoshga yetib, otasini ixtiyor qilmaguncha. Yoki ona boshqa turmushga chiqmaguncha bolalar onada qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir ayol kelgan. Ya Rasululloh inna ibni hada kana batni lahu wi'a wa hijri lahu hawa wa fadi lahu siqa wa za'ama abu annahu yanza'uhu minni fa qala anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Ya Rasululloh meni mana o'g'lim degan. Uni qornimda idish qilib qornimni unga ko'tarib yurganman. Bag'rimni shunga havo qilganman. Ko'ksimni shunga sug'oradigan qilganman. Ya'ni boqib katta qilganman, deyapti. Endi otasi kelib shuni mendan olib qo'ymoqchi degan. Rasululloh aytganlarki, sen haqlisan deganlar. Ayolga aytibdilar, sen haqlisan, modomiki turmushga chiqmasang. Va boshqa hadislarda kelgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam is xushini taniydigan yoshdagi bolalarga ixtiyor bergan. Xohlasang otangni tanla, xohlasang onangni tanla degan. Bu qachon bola o'zini is xushini tanolgan bo'lsa. Demak, asli bolalar ona bilan qoladi. Faqat onada agar monelik bo'lsa, ya'ni ona masalan yaxshi ayol bo'lmasa, tarbiya berolmasa yoki ona musulmon ayol bo'lmasa, unaqa holat onada qolmaydi. Biz hozir shu holatni gapiryapmizki, ona bir tarbiya oladigan musulmon pokiza bir ayol ana shu holatda ona bilan qolish kerak. Endi shundan kelib chiqadiki, yuqoridagi masala onani man qilishga haqqi bormi degan narsa batariqalo mumkin emas bu, chunki o'zi onada qolish kerak. Ota uni kelib ko'rib ketish kerak. Bu uni ko'rishdan man qilishlik bolalarni onasiga oq bo'lishga majburlash deyiladi. Yani bu yomonlikka buyurish bolani. O'zining shaxsiy manfaatini deb, o'zining genasini deb bolasiga nisbatan, bolani onasiga nisbatan ko'ngliga gina solish bu. Shariatda hech qachon bola onasidan nafratlanish mumkin emas. Hattoki onasi kofir bo'lsa ham. Alloh taolo oyatda aytgan: "Va in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma." Mana ota-onang senga agar qarshilik qilib kurashsa, shirk keltirishligingga hattoki ularga itoat qilma degan. Itoat qilmaydi, to'g'ri, lekin ularga yaxshi gapir degan. Demak, ona bolasidan yoki ona o'zining bola o'zining onasidan, bola o'zining otasidan nafratlanishi mumkin emas. Kim shunga sababchi bo'lsa, qattiq gunohkor bo'ladi. Siylay rahimni uzgan bo'ladi. Masalan, onalar gohida bolani o'zi bilan olib qoladi-da, otasidan nafratlantirib katta qiladi. Otang emas-u, otang emas-u. Senga begona anjla qilib nafratlantirib katta qiladi. Bu bolani otasiga oq qilayotgan bo'ladi. Alloh taolada shu ona javobgar bo'ladi. Yoki aksi bo'lsa ham. Ota o'zi bilan olib qoladi-da, keyin bu seni onang emas deb katta qildiradi. Hech qachon bola o'zini onasidan, otasidan voz kechmaydi. Siylay rahimni uzgan odamni gunohi nima? Alloh taolo siylay rahimni yaratib, siylay rahimga aytgan. Fa'izzati va jalali. Fa'izzati va jalali man wasalaki wasaltuhu va man qata'aki qata'tuhu. O'zimning izzatim, o'zimning buyukligimga qasamki degan Alloh. Kim siylay rahimni boylasa, men ham u bilan boylanaman, aloqani boylayman degan. Alloh bilan aloqani bog'lanishga sabab bo'ladi siylay rahim bog'lash. Kim seni ussa, ya'ni siylay rahim aloqalarini ussa, men ham u bilan aloqani uzaman degan. Mutlaqo bola bir kishiniki bo'lib qolmaydi. Bola ota-ona o'rtasidagi mushtarak manfaat bo'ladi. Ona ham undan foydalanishi mumkin. Nafaqat ko'rishligi, foydalanishi ham mumkin. Men bolam, key mana bu meni ishimni qilib bergan, mana xizmatimni qilib bergan deyishga haqqi bo'ladi. Xuddi shunday ota ham, meni bolam bu, mana ishimni qilib bergan, xizmatimni qilib bergan deyishga haqqi bo'ladi. Ajraldi degani u er-xotin ajraldi. Ona ajralgani bu bolasidan yo'q, unaqa emas. Shuning uchun bu narsada
ota shunaqa qilib majburlamas kerak bolani yoki ayolni sen bolangni ko'rmaysan deb unaqa shaxsiy manfaatdan foydalanmaslik kerak Alloh taolo.